Sizlar bosib qo'yinglar. Bilsanglar, Nautiluslar yangi qo'shildi. Bunaqa narsalarni kiydirib qo'ysanglar bo'ladi. Biz unga o'tirib, uni hayda olamiz. Bizga nafas olish ruxsatini berishadi. Mana bu yerga burchakda turgan bo'ladi. Mana biz u bilan sakrashni bosib turib, shunchalik uzoqqa sakrasak bo'ladi. Like bosib obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. Ana bunaqa videolar. Hamma bu foydali video bo'ldi. Obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Qisqacha ma'lumot. Men sen yana video chiqaryapsan, juda ham desangiz bo'ladi. Biz 10 minutgina oldin yangi videoni chiqargan edik va biz yana video chiqarmoqdamiz. Do'stlar, o'zingiz obuna bo'lib, like bosib qo'ying. Do'stlar, mana bunga turib haydasak bo'ladi. Bu bizga qarshilik ham ko'rsatmaydi. Bunga egar va mana bunday kiygizsangiz u sizni yaxshi ko'radi. Uni boqish kerak. Boqish uchun mana bu baliqlarni berishingiz kerak. Bo'lmasa hech qanaqa baliq yemaydi u. Do'stlar, obuna bo'lib, like bosib qo'ying. Men sizlar bilan rayhon bo'ldim demayman, chunki hali video tugamadi. Do'stlar, bunaqa oh, mana bu narsani kutmagandim, lekin buni do'stlar, mana ben bunaqa qilar ekanım. Bu hozir o'ladi. O'lishi ham mumkin, bu suvda o'ladi. Buni suvda o'ladi. Quruqlikda o'lib qoladi. Suvga tushirmasangiz u juda ham tez o'lishi mumkin. Uni tushasizda uni qutqarib qolasiz. U hol tushsangiz u o'zi yurib ketadi qayerlargadir. Mana bunday qilib o'tirib olasiz. Keyin ustiga qarshilik ko'rsatmasdan siz boshqarasiz uni. Do'stlar, obuna bo'lib, like bosib qo'ying. Video tugadi. Xayr, salomat bo'linglar, sog' bo'linglar. Obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Do'stlar. Bilasizlar, oldingi akkauntim o'chib ketgan, Minecraft akkauntim. Bilasizlar, anchadan beri video chiqarmadim YouTube'ga ham. Vaqtim bo'lmadi, maktabga bordim do'stlar. Obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Xayr, salomat bo'lib, sog' bo'linglar. Bizni qo'llab-quvvatlab boringlar do'stlar. Sizlar bilan Alixon bo'ldi. Xayr. 2 minutlik video bo'ldi do'stlar.